bir paytlar umr yo'ldoshim. Har bir odamning bosib o'tishi zarur bo'lgan u sahrosi bo'ladi deganida. U sahroimni bosib o'tdimmi? Bilmadim. Har safar u bilan uchrashganda kelganimda hozir sahroni qayerdaman deb o'zimga savol beraman. Hey aka. Nima deyapsan, bratishka? Meni oldinda shubakining ikki bo'g'a. Qani biletingni ko'rsatinglar-chi? Mana. Yaxshi qiz, biletingizni ko'rsating. Yetib oldi. Signal chaling unga. Shoshir aka, to'xta. Oppa qiz, biletingizni ko'rib qo'yaylik. Voy, chunmadi. Bilet olgandim bu. Hammanglar shunaqa deysizlar. Biletingiz menda, menda biletingiz. Yo'lim to'sing menda. Bu qanaqa yoshlar o'zi? Toba, avtobus tagiga ham tiqiladimi? Kallasi bormi? Buni deb motor ham ishdan chiqdi. Meni kechiring. Shu ahmoqona poygani deb avtobusingiz buzilib qoldi. Lekin meni jarimadan qutqardingiz. Ana qarang, kontrolyor haligacha sizdan xafa. Ha. Ishga ham kech qolgan bo'lsangiz kerak. Yo'q, ishlamayman. Hozircha universitetda o'qiyman. Aslida birinchi paraga kech qoldim. Uzr. Xudoga shukr. Siz olding-a, chorvar. Ana bo'ldi. Men bora qolay. Ha, lekin ha? Qana qilib rahmat desam ekan? Biletimni olib kelganingiz uchun. Men bilaman. Bog'imizga keling. Bog'? Ha, bog'. Ana u daraxtlar o'sadigan. Uzoq emas, shu o'rtada. Sizga albatta yoqadi. Bog'dagilar, bolalarim. Kerak yaxshisini, ketish kerak. Yaxshimisan? Qalaysan? Ne kech qolding? Avtobus buzilib qoldi. O'shanga ko'rinishing shunaqa ekanda. Qanaqa ekan? Million topgan odamga o'xshaysan. Tasavvurlarni shakllantirishda. Shuni unutmaslik kerak. Undan ham ko'proq topdim. Tushuntirish. 2 millionmi? Qizlar, gaplashib bas qo'yinglar endi. Bog'imizda
dunyodagi deyarli barcha o'simliklar bor. Sasna bilan qarag'ayi orasida qanday farq borligini bilasizmi? Bilmayman. Agar e'tibor bersangiz, sasnada ikkitadan barchalari bor. Qarag'ayda esa 5. Menga qarang. Siz kimyogerman degandingiz-ku, lekin. Ha, to'g'ri. Men zavodda ishlayman. Turli ichimliklar chiqazamiz. Ochig'i bu tirichilik uchun, o'zim uchun emas. Bilasizmi? Daraxtlarning ham joni bor. Ular hayol surishadi, his etishadi, sevishadi, hatto azob chekishadi. Ularning his tuyg'ulari odamlarnikidan chuqurroq bo'ladi. Rustam! Senmisan? Assalomu alaykum, Said aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu Nigina. Bosh qizni gapirib boshimni qotiruvmiding? Ha. Chiroyli qiz ekan. Siz uni boshini ko'p qotirmang. Bu chet elga o'qishga borish kerak. Gazetalarda ham yozishgan buni. Iste'dodli deb. Bo'pti. Xayr, Said aka. Hayır. Bundan xafa bo'lmang. Aslida u juda mehribon inson. Ota-onam vafot etgandan keyin uni qo'lida katta bo'lganman. Endi bo'lsa chet elga borib o'qishimni orzu qilyaptilar. Lekin men bir qarorga kelganim yo'q. Nimaga? Hozir hamma chet elga borish niyatida-yu. Unda bu yerda kim qoladi? Daraxtlarmi? Men daraxtman. Men bilan salomlash. Salom. Men Niginaman. Sening isming nima? Mening ismim Rustam. Seningcha men nechchi yoshdaman? Bilmasam. Men 4200 yoshdaman. Daraxtlar shuncha yashaydimi? Yo'q, albatta. Bu daraxt men bilan baravar. Shu qayrag'ochni otam ekkan. Men tug'ilgan kunimda. Menga qara. Bu yoqqa istasang ota-onangni ham olib kel. Men ularga bog'imizni ko'rsataman. Dadamlar o'lib ketganlar. Oyimisi. Meni kechir. Bilasanmi? Biror muhim qaror qabul qilmoqchi bo'lsam, tangani osmonga uloqtirib o'zimni taqdir hukmiga havola qilaman. Ke taqdirimizni mana shu tanga hal qilsin. Agar pukka tushsa, chet elga o'qishga ketaman. Bordi-yu chikka tushsa, men senga uylanaman. Yo'q. Kursdagi boshqa mavzularni o'tayotganda mazkur tushunchalarga qayta-qayta murojaat etishga to'g'ri keladi. Buni o'quvchilarga eslatib qo'yish maqsadga muvofiqdir. Intilish shaxsning oila muhitida ijtimoiy va shaxsiy hayotda taqdirimizni mana shu tanga hal qilsin. Agar pukka tushsa, u chet elga ketadi. Agar chikka tushsa, miyonga tekaman. Ma'naviy davrga qarab, ha Nigina, yana nima gap? A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Polis. Jonga tegdi. Mana u savilni xushtagidan yaqinda jinni bo'laman. Uyimiz ham qullab tushadi. Nimaga o'ylanib qoldi? Siz keyin afsuslanmaysizmi? Nimadan? Meni deb ko'p narsadan voz kechdingiz. Chet elda o'qishni aytyapsanmi? Qo'y sen-chi, o'ylama uni. Eng asosiysi birgamiz. Kuni kecha har birimiz o'z hayotimiz bilan yashardik. Bugun esa hayotimiz bitta. Buni bari juda ajoyib uyimiz sen. Juda go'zalsan. Bo'ldi. Sizni go'zallik o'qishga kech qolyapti. Xayr. Eshikdan chiqmasin. O'qishdan keyin do'konlarni aylanamiz. Bo'pti. Mayli.
Kampir? Men bandman. Nima? Xo'jayining chaqiryapti. Kim? Voy, voy. O'lib qolaman hozir. Buxoro amiri bo'psiz. O'tdingchi? Qalay? Oh. Buxoro amirining choynagi. Nima? Yo'q, uzr. Sen choynak emas. Samovarsan. To'xta, shovlik sayda ekan. Aleykum assalom. Kechiring, hammasiga ular aybdorlar. Yaxshimisiz, kelin? Assalomu alaykum. Hozir men sizga sochib beraman. Marhamat, ichkariga kiring. Ahmoq. Yur. Kechirasiz. O'tiring. O'tiring, ichingizga o'tib ketgandir. Shu bo'lmasin seni. Oli. Ali shoshmay tur sen. Qalomi. Qo'shganimdan qo'sha qarasan. Ilohim, baxtli bo'llaring. Ey Alloh. Bunu... Ve aleyküm assalam. Ah. Kop yaşayın bolam. Kop yaşayın. Rahmat bo'ladi qizim, bo'ladi. Rahmat. Said aka, siz efendi qurib qo'ysam aylimi? Yo'q. Qurib qoladi o'zi. Urushda bundan battarlarni ko'rganmiz. O'tiring bolam, o'tir. Keling. Said aka, bu nima? Bu kelin patipon. Men buni urushdan esdalik qilib o'zimga olib kelgan edim. Mana Rustam biladi. Haligi o'rislar aytadi-yu, trofey. Buni xotinimga sovg'a qilib olib kelgan edim. U ahmoq meni xafa qilib qo'ygan. Mayli. Bu zo'r narsa. Mazza qilib eshituraslar. Sizlarga sovg'a qilib olib keldim. Rahmat. Yo'q, biz buni qabul qila olmaymiz. Nima? Nimaga? Chunki bilaman, bu siz uchun juda ham qadrli narsa. A bizani esa mana videomiz bor. Ha. Bu videoyi kapega, bildingmi? Ben bir simet uçurup koysa senin video işliydi mi? Mene işliydi. Geçiriz gelin. Uzur. Bunge bataryam kereyemez. Simetam kereyemez. Bu uzi işliydi bu. Bana senin korkun hazır. Ana. Ha? Ben bunu... Mametiga sekin tiqib aylantirasan buni. Ana. Ketdi. Mana manaqsi to'xtadi. Ana. Ko'rdingmi? Yana ketdi. Qo'ysang maza qilasan. Bu bolam ajoyib narsa-yu. Hozir qara mana.
Menga qarang, jon yana nima qildingiz? Bulbuligu yopib ketdi-yu. Uni hushtak chalish senga yoqmasdi-yu. Shuning uchun unga ba'zi o'zgartirish kiritdim. O'zim Joana, sizni juda ham sevaman. Bo'ldi. Joning ishga kech qolyapti. Rustam aka, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Hammasi joyida. Sal boshim aylanib ketdi. Balkim ishga bormassiz. Said aka aytgandek, urushda bundan battarini ko'rganmiz. Bugun darslaring yo'q. Shuning uchun bir o'zing uyda zerikib o'tirishingga to'g'ri keladi. Zerikibman, sog'inib o'tiraman. Bo'pti, ketdim. Bu bizning yangi apparaturamiz. Uni yaqinda Italiyadan olib keldik. Mana u yerdan pivo issiq holda o'tadi. Bu sovutgich. Bu yerdan o'tgach narigi tsexda pivoni idishga qo'yamiz. Tushunarlimi? Mana bu uchinchi tseximizda chexlan apparaturasi turadi. U yerda biz bolalar uchun turli ichimliklar chiqaramiz. Bor.
خوش وای اهمیت بیرمیلی یوریلی بو اوزیمیزنینگ تیلبی قیزیمیز اوزینی رانا شو دیوادی بیلادی رستم آکا بلاقاسی ایشچی قرنم آچیب کتدی حاضر حاضر انا تیار انا بولدی اوقاتنی آلیب کل مرحمت جناب یشاور mana u mantini niginani o'zi pishirgan qalay shunchaki yesa bo'ladi jinni hozir ko'rasiz mana buni iching Katta rol o'ynashini alohida ta'kidlash kerak. Umuman, shaxs, xarakter va boshqa tushunchalar haqida fikr yuritganda, bu masalalardan oldin bilan bog'liq tomonlarga to'xtalishni yoddan chiqarmaslik. Nigina, qalaysan? Yaxshimisiz, Rustam aka? Qayerdasan? Darsda. Unutmadingmi, yaqinda tug'ilgan kuning? Senga nima sovg'a qiling? Nima sovg'a? Xarakterli, oliy janoblik, ezgu niyatlilik, kalitobonlik, topdim. Ziraklik. Maktub. Nima-nima? Maktub? Ha-ha. Intizomiylik. Maktub. Mas'uliyatsizlik. Muhabbat maktubi. Ya, hech qachon xat yozmaganman-ku, jonim. Ayniqsa muhabbat maktubi. Yo'q, maktub sovg'a qilasiz, hatto boshqa hech narsa kerak emas. Nigina, telefonda gaplashib bas qiling. O'ldiraman agar yozmasangiz. May, maktub sen maktub. Tug'ilgan kuningni sevgilim. Rahmat jonim. Nimaga maktub kelmadi? Nimaga kelmagan ekan? Mana. Beri. Yo'q. O'zim o'qib beraman. Sen esa ko'zingni yum. Nimaga? Iltimos, ko'zingni yumgin. Jonim mana. Senga qaraganimda doim orqangda. Nimalarni yozdingiz? Shoshma, avval eshit. Ko'zingni yum. Mayli. Doim ortingda tonggi quyosh nurini ko'raman. Bular menga seni eslatib turadi. Ko'zingimda doim sensan. Seni chorlayman. Sevgilim meni. Oromi jonim. Sen meni borlig'imsan. Bo'ldi. Shu ham xat bo'ldi. Ma'nosiz gaplar. Senga yoqmadi-a?
bu maktubni bir hafta yozgan edim. Axir men shoir emasman, senga o'xshagan filolog ham. Yo'q. Menga yoqdi. Meni kechiring. Rahmat jonim. Sizni sevaman. Men ham seni sevaman. Velosipedni qayerdan oldingiz? Saidakadan uchib turishga. Uchishni bilmaysiz-ku. Nimalar deyapsan? Meni oldimda Shumaxer. Chepuxa. Uchamizmi? Ketdik. Ehtiyot bo'l, Shumaxer. Qo'rqma. Qayda shunga bo'lsiz? Biz hech qachon o'lmaymiz. Hoppa qiz. Ko'zingni och, yetib keldik. Voy! Jin ursin, yana chiroq o'chib qoldi. Saydakani ko'z tekka. Hech qisi yo'q, biror narsa o'ylab topamiz. Raqsga taklif etsam maylimi? Afsuski, miyasida shish bor ekan. Metastaza. Agar tushungan bo'lsanglar, bu rak og'ir dard. Hozircha bu dardga davo yo'q. Tushunmayman. Nimaga bizga endi murojaat qilyapsizlar? Bunday dard bilan unda qattiq bosh og'rig'i, harakat qilishida qiynalish kerak edi. Oy, menga qara uka. Sen menga metastaza, metastaza degan gaplaringni qo'y. Tuzalib ketadimi? Tuzata olasanmi? Buni ilojisi yo'q. To'g'ri, operatsiya qilsa bo'ladi. Lekin operatsiyadan chiqmasligi mumkin. O, menga qarasam, doktorsan. Yana qancha yashaydilar? Ko'p emas. Balki bir oydir. Balki 2 oy. Bu yog'iga xudoni yuradas.
سلام آرام جانم من آزب کتب سن کبس قلعه ارما برنچ درس اتید کنی این ده کورنشین یخش بارش گره نمالر دیف سز خواست بونه نم اخمیت بار اخمیت بار ishingni tashlaganing bilan meni ahvolim yaxshi bo'lib qolmaydi. Doktor nima deganini bilasan-ku. Hech qanday umid yo'q. Umid o'zi bo'lmaydi. Tushkunlikka tushish kerak emas. Operatsiyaga rozi bo'laymi? Yashashingizni istayman. Алло. Ха, профессор. Ассаламу алейкум. Қоңғыроқларингизга жавоб бермаётганим учун узур. Жон деб ўқитувчилик қилардим-у, лекин афсуски ҳозир буни асло илоҷиси йўқ. Йўқ, йўқ, гап мошда эмас. Бошқа сабаби бор. Иложим йўқ. Мен бор узур. Омон бўлинг. Bari bir yo'q dedingmi? Yo'q dedim. Nimaga unday qilding? Shuncha kuch sarflading. O'qiding, umid qilding. Qobiliyatlisan. Ajoyib pedagog bo'lishing mumkin edi. Bunday sharoitda emas. Kel yonimga. Gapimni eshit. Baxtli bo'lishingni, orzularing ro'yobga chiqishini istayman. O'qishni davom ettiraman. Albatta pedagog bo'laman deb menga so'z ber. Sizchi? Sizga kim qaraydi? Isuqsa o'qizdan kim xabar olib turadi?
Buni Saidaga ham eplab ketadi. Saidaga eplarmish. Video, video. Qoshing o'smadakini qilib bilaman. Beling tasmadakini qilib bilaman. Men seni kampir desam qilib bilaman. Davoday qilig'ing qizdakini qilib bilaman. Qilib bilaman jonginam qilib bilaman. Qilib bilaman jonginam qilib bilaman. Sholim soldim keliga qilib bilaman. Tegirmonning do'liga qilib bilaman. Shohi qiyiq yarashar qilib bilaman. Dada jonginamning beliga qilib bilaman. Qilib bilaman jonginam qilib bilaman. Qilib bilaman jonginam qilib bilaman. Belbog'ning qirrog'i qilib bilaman. Qilib bilaman. O'sha shaharni yurganim qilib bilaman. O'tmasin chirog'i qilib bilaman. Qilib bilaman jonginam qilib bilaman. Qilib bilaman jonginam qilib bilaman. Bugungi leksiyamizning asosiy mavzusi ayol. Uning jamiyatdagi o'rni haqida. U ona, umr yo'ldoshi, uy bekasi va jamoatchilik arbobidir. Qadimgi faylasuflar millatning madaniyat darajasi, uning ayolga bo'lgan munosabatiga bog'liq deyishgan. Shuni bilingki, odamzod hayotining asosiy negizi bu ayoldir. Nimagaki ayol bu hayotning asosidir. Qalay yoqdimi? Zo'r. Sen haqiqiy o'qituvchisan. Ertaga nima bo'lishini bilmayman. Birinchi leksiya. Juda ham qo'rqayapman. Qaram jonim. Qo'rqma. Hech narsadan qo'rqma. Hammasi yaxshi bo'ladi, Nigina. Ertaga uyg'onamanmi, yo'qmi, lekin bu dunyodan baxtiyor bo'lib ketaman. Unda demang. Siz yashaysiz. Gapimni eshityapsizmi? Siz yashaysiz. O'zingiz yashaysiz. Biz baxtli bo'lamiz. Unda demang. Biz baxtli bo'lamiz, rizdamaga.
rustamning uyiga qo'ng'iroq qildim. Toppa to'g'ri. Hozir u demasmi? Ya, qatta bizni. Gapingiz bo'lsa, signaldan keyin bemalol gapiravering. Ikki gap bo'lishi mumkin emas. Rustam aka, bu men. Sizga anchadan beri buni aytmagan edim. Men sizni sevaman. Bugungi leksiyamizning asosiy mavzusi ayol. Uning jamiyatdagi o'rni haqida. U ona, umr yo'ldoshi, uy bekasi va jamoatchilik arbobidir. Ota. Nima gemen? 25 ta ma'atiga. Hali yashashim mumkin edi. Shunaqa gaplaringni gapirmagin menga. Xo'pmi? Sen hali tuzalib ketasan. Tuzalib ketasan. Iltimos. O'lganimdan keyin dadamning yoniga ko'ming. Ko'mish marosimi uchun ortiqcha sarf-xarajat qilmang. Bilasiz-ku bizda yashashdan ko'ra ko'mish qimmatroqqa tushadi. Nigina'ni yolg'izlatib qo'ymang. Men siz qiynalib qolmasin. Nigina! Tabriklayman jon. Rahmat azizim. Nigina.
Harustim aka. Men yaxshi ko'rgan musiqani qo'y. Hozir. Osmonda sochilgan yulduz Men uchun qolaman yolg'iz Sog'inaman seni visoli Kapalakka aylandı ruhim Bilsang edi qanchalik qayg'u Alamlarım sen bilan qoldi Bilsang edi qanchalik Orzu Umidlarım sen bilan uçtu aytdilarki muhabbat qadri ayriliqdan so'ng bilinar ekan muhabbatimning qay darajada chuqur ekanligini endi angladim
Negina kızım. Negina. Negina. Oy kızım, uyuda mısın? Negina! Kızım! Negina! Balam! Yuragimni yoriding-ku. Shunaqa ham qiladimi? Bu gunoh qizim. Bu juda ham katta gunoh. Ikkinchi shunaqa qilmagin. Seni Rustam qanaqa yaxshi ko'rardi. Seni baxtli bo'lishini xohlardi. Bundan boshqa meniki de yashaysan. Meni qizimda yashaysan. Bo'ldi. Men hech qachon bolalarim bo'lmagan qizimda yashaysan. Bo'l yig'ishtir narsalaringni. Hoziroq ketamiz. Negina, bu menman. Negina, seni ismingni ming martalab qaytarar edim. Lekin hozir yana bir martagina ismingni aytish uchun butun dunyoni berib yuborgan bo'lar edim. Senga bunaqa xat yozaman deb hech o'ylamagan edim. Bu xatni olmaganingda edi. Senga yozayotgan gaplarimni o'zim aytolganimda edi. Qizim. Nima bo'ldi? Men hech qayerga ketmayman. Nimaga? Men shu yerda qolaman. Nega? Bu xat rusmagan xat. Xatlar yana keladi. Men aniq bilaman, yana keladi. Hozir yoningda emasligimdan afsusdaman. Avtostansiyada urilib ketganimiz hali-hali esimda. Chiptangni olib beraman deb ko'chada poyga uyushtirganim yodingdami? Agar o'shanda uchrashmaganimizda sen bunday azob chekmagan bo'larding. Kechir meni.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana bu xat qayerdan kelganini bilib bering. Hozir ko'ramiz. Yo, uzr, bilmadim. Shtampi yo'q ekan. Sevgilim, fikri hayolim faqat senda. Tunda uyquga ketishdan oldin har tong uyqudan ko'zimni ochganimda daraxt shoxi shamoldan chayqalishiga ko'zim tushishi bilanoq faqat seni o'ylayman. Mensiz qanday yasharkin? Yolg'iz. Lekin bu yo'lga sabr qilib yashash kerak. Sevgilim, mendan bezovta bo'lmang. Nimaga xat yozganingizni tushundim. Uni qayerdan yuborilganini endi hech qanday ahamiyati yo'q. Bilaman, bir kunmas bir kun xatlarni poyoni bo'ladi. Lekin men ularni baribir kutaman. Oromjonim salom. Bu yana men. Taqdiri azar har bir insonga
u bosib o'tish kerak bo'lgan sahroni berar ekan. Senga og'ir sinoatlardan iborat bo'lgan sahro nasib etdi. Jonim, bilaman, sen qiyinchiliklardan qo'rqmaysan. Bu sahroni sabr-bardosh ila kechib o'tasan. Qizim. Oy qizim. Voy. Assalomu alaykum Saidaga, yaxshimisiz? Mana, senga olib keldim. Voy zo'r ekan. Bog'izdagi kuzgi hosil. Kuzgi hosil bolam. Hosil yaxshi bo'ldi. Rahmat. Endi mana bu kichkina sog'lom katta bo'lish kerak edi. Senga hozir haligi Vitamin kerak edi. Charchaganga o'xshaysan, qizim. Yo'q, qo'ysin. Sen agarda u bu ishlaring bo'lsa menga aytgin. Saydiga qo'ysin. Yo'q, tortinma, men hamma ishlaringni qilib beraman. Og'ir ishlaring bo'lsa aytgin, qizim. Xo'sh, omonmisan o'zi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, rahmat, rahmat. Qizim. Mana bu. Rustammi? Oxirgi xati. Rustammi so'nggi iltimosini? Bacharma, ilojim yo'q edi. Sen meni kechirgin, bolam. Bu oxirgi xati. Qizim. Mayli, bolam. Men bora qolay. Mana buni iching. Voy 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 voy, bo'ldi, bo'ldi. Xatolashdim. Hech qanaqa demayman. Sizga yoqmay qoldimi? Seramasi dam masalasi. Horam jonim. Bo'lmay. Hozir meni ko'rayotgan bo'lsang, demak men endi yo'qman. Bu xatlarni senga yozishdan maqsad oz bo'lsa-da yana seni yoningda bo'lish edi jonim. Mana shunaqa. Bu so'nggi xat. Qo'limda kuch qolmagani uchun ham uni videoga olyapman. Qo'lim titrayapti. Titrayapti. Ana shunaqa. Videoni bo'lgani ham yaxshi ekan.
Video, video. Saydı ki şunday derdi. Bilasanmi canım. Tanışkanımızdan keyin muhabbatımız güzel bo'lishiga intildim. Seni. Faqat seni dunyodagi barcha narsadan ortiq sevishni istardim. Nigina. Tasavvur qilginki biz qisqa vaqtga boshqa-boshqa joylardamiz. Oradan ancha vaqt o'tgach, barchasi tugagandan so'ng biz yana uchrashamiz. Albatta uchrashamiz. Salom. Salom alaykum. Yana bilan Rustamning uyiga qo'ng'iroq qildik. To'ppa to'g'ri. Hozir uyda emasmiz. Ya, qayerdamiz? Gapingiz bo'lsa, signaldan keyin bemalol gapiravering. Gap bo'lishi mumkin emas. Rustam aka, bu men. Sizga anchadan beri buni aytmagan edim. Men sizni sevaman. Yodgor. Oye. Oppa. Bolagina. Bolajon. Charchamadim o'g'lim? Yo'q, oye. Qani? Bu yoqqa yur. Daraxt bilan salomlashib, uni olib qo'y. Salom, daraxt. Bu qanaqa daraxt? Qayravoch. Seningcha uning yoshi nechida? 40-10 yoshda. Shunaqasi ham bo'lar ekanmi? 40-10 yosh? Ha, bo'ladi, oyi. Ana, voy, o'zim asalim. Osmonda sochilgan yulduz. Sochilgan men uchun qola. Sog'inaman seni visolim. Kapalakka aylandi ruhim. Bilsang edi I
I'm not the same.